hurmati erkakni qachonki tushib ketgandan keyin ayol kishi kerak bo'lsa so'kadi, kerak bo'lsa sansiraydi, kerak bo'lsa baqiradi. Nimaga? Chunki gapirayotgan gapi qilayotgan ishiga to'g'ri kelmaydi. Qilayotgan ishi gapirayotgan gapiga to'g'ri kelmaydi. Erkak kishi shuni hisobiga obro'sini yo'qotib qo'yadi. Belabzlik va betofiqlik deydimi? Shu narsalar hurmatni yo'qolishiga olib keladi. Erkak kishi aytdimi, va'da berdimi, qilish kerak. Qilmadimi, obro'si, hurmati yo'qoladi. Bo'ldi, mana shu asos o'zi. Erkak kishining labzi, gapirgan bitta gapi asos bo'lishi kerak ayoliga. Ayoli undan ozgina o'sha gapini eshitib, bu hozir menga dag'dag'a qilib qo'ymasin. Men senga hali ko'rsatib qo'yaman demasin. Chunki bu labzli erkak. Bu gapirdimi qiladi deb ichidan qo'rqib turish kerak. Ana o'sha haqiqiy erkak bo'ladi. U gapirib, va'dasida turmasa, aytganini qilmasa, ayoliga va'dalar berib turib, men sen bilan har doim yoningdaman, seni suhbatingni olaman, senga g'amxo'rlik qilaman, hurmatingni joyiga qo'yaman, постоянно har qanaqa muammoingni menga aytishing mumkin deb turib, o'zi ertaga bu gaplariga соответствовать qilmagandan keyin albatta ayol kishida behurmatsizlik paydo bo'ladi. Eriga nisbatan. Ming u podarka olib kelsin. Ming u pul bilan ta'minlasin. Ming hamma narsa qilib qo'ysin, o'sha behurmatsizlik ushlab turaveradi o'zini kuchini. Bir necha marta hurmatini yo'qotgan erkak qaytib hurmatini topa olmaydi. Aka-ukalarim, imkoniyat darajasida ayolinglarni oldida hurmatinglarni yo'qotmanglar. Hurmat qachon yo'qoladiki, qachonki siz gapirgan gapingiz qilayotgan ishingizga to'g'ri kelmasa.